Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugun biz uy sharoitida umurtqa pog'onasini disk uchurasi bor inson yoki bel og'ruvchi inson uy sharoitida cho'zishni o'rgatamiz. Asosiy eng zo'r mavzulardan bittasi faqat og'rig'ingiz bo'ladigan bo'lsa, og'riq kuchli bo'ladigan bo'lsa, uy sharoitida takrorlamaslikni maslahat beramiz. Agar og'rig'ingiz o'rtacha bo'lsa, har kuni siz ishda ishlab kelganingizdan keyin bel pog'onangizda, umurtqa pog'onangizda, bel qismida og'riqlar kuzatiladigan bo'lsa, kichik disk uchurangiz bo'lsa yo disk uchuradan davolangansiz, hadiyam kun mobaynida o'tiruvchi ish bilan shug'ullanasiz. Mana shunda shu uy sharoitida cho'zishimiz sizga juda ham qo'l keladi. Buni biz Instagram ijtimoiy tarmoqda ham albatta chiqarganmiz. Bemalol kuzatishingiz mumkin. Demak, siz videoni kuzating, disk uchurasidan agar davolanmoqchi bo'lsangiz, nomer qoldirman, shu nomerlarga murojaat qiling. Umurtqa pog'onasini uy sharoitida cho'zish uchun albatta bitta bu videoni yaxshi ko'rib olgan mutaxassis kerak bo'ladi, ya'ni meni o'rnimga va bemor sifatida shogirdimni taklif qilaman va shogirdimni umurtqa pog'onasini cho'zib sizga ko'rsatib berishim mumkin bo'ladi. Demak, kelamiz. Hozir o'tirib olamiz. Hozir disk uchurasi og'rib turgan inson mana shunaqa o'tirishga ham qiynaladi. Demak, birinchi bo'lib siz bir necha daqiqa oyoqlarimizni qizdirgan holatda, oyoq paylarini qizdirgan holatda bellarimizni cho'zilishi uchun fizkulturalar qilib qizdirgan holatda bellarni aylantirib butun tanamizni qizdirib olishimiz kerak. Cho'ziladigan inson instruktor bajarish shart emas, lekin cho'ziladigan inson bajarib olishi kerak. Butun tana qismimiz qizigan bo'lishi kerak. Shunda cho'zilish yaxshi amalga oshiriladi va travmalar bo'lmaydi. Oyog'imiz qiziganda, qonlar yaxshi yugurganda oyog'imizni mana buni qo'yib o'tirishimiz ham osonroq bo'ladi. Demak, oyog'imizni mana shunday qo'yib o'tirib olamiz. Qo'llarimizni biz yuqori ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Qo'llarimizni tekis ko'taramiz. Bir-biriga zanjir holatda boylaymiz. Qo'llarimizni zanjir holatida boylaganimizdan keyin bo'yin qismimizni qo'llarga tiqib tortishimizga to'g'ri keladi. Lekin mana shuni cho'zish paytida qo'llarimizni o'ziga shunday boshimizni cho'zadigan bo'lsak, boksa qismi ko'tarilib ketadi. Inson o'zi bilan qo'shilib yuqori ko'tariladi. Mana shunaqa vaziyatda biz insonni bosib turishimiz uchun oyog'ini atilab chordini qurib mana shunaqa choyxonada o'tirganga o'xshab o'tkazib qo'ydik va oyoq qismimizni cho'zuvchi inson qo'llarni ko'tartirgandan keyin oyoq qismimizni xohlagan tashqi tarafini xohlagan qattiq bosib yormasangiz panja qismimizni son qismiga qo'yib olishimiz kerak va og'ir vaznli odam bo'ladigan bo'lsa imkon qadar tashqi tarafini o'sha son qismimizga qo'yib olib, ya'ni yerdan yuqori ko'tarilib ketmasligi uchun qo'yib olamiz. Bu himoya, zashita ko'tarilib ketmasligi uchun himoya hisoblanadi va ana endi qo'limizni ulangan joyiga bo'yinni tiqqan holatda asta-sekin cho'zishimiz kerak bo'ladi. Juda sekinlik bilan cho'zamiz. Mana shu jarayonda faqat yuqoriga emas, sekin asta ortga qarab yuramiz. Mana shunday bizga o'xshagan balandlik joyda o'tirgan bo'lishingiz shart cho'zuvchi inson. Ikkinchi inson bo'lsa yerda. Demak, stulni bajarsak bo'ladi, faqat stulimizni orqa qismi bo'lmasligi kerak, lekin orqa ketib qolishdan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Stulimizni orqa qismi bo'lsa, cho'zayotgan insonning o'zi ham cho'zilmay qoladi. Shuning uchun stulni orqa qismi bo'lmasligi, to'rt burchak oddiy orqada suyanchig'i yo'q stulga o'tirib olib cho'zishni boshlaymiz. Demak, ketdik, bo'ynimizga ushlagan holatda, bo'ynimizga o'sha qo'llarni qo'ygan holatda asta-sekin orqaga yurib mana shunday 10 gacha sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 asta sekin qo'yib yuboramiz. Asta sekin qo'yib yuboramiz va mana bu cho'zilgan insonni yotqizib qo'yishimiz kerak bo'ladi qattiq joyga. Mana shunaqadan oradan 10 daqiqa o'tgandan keyin yana bir bor xuddi shuni takrorlashimiz kerak. Kuniga 2 marotaba ishdan kelganingizdan keyin bajarsangiz bo'ladi. Bu birinchi usul. Sizga 2 usulini o'rgatmoqchimiz. Ikkinchi usul ham hozir ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Disk uchurasi belgi rejasini xuddi shunaqa uy sharoitida cho'zishingiz mumkin. Og'riqlar o'ta kuchli bo'lmasa, tanani qizdirib olgan holatda va disk uchurasini davolatmoqchi bo'lsangiz, bizani pastda juda ham ko'p bemorlarni davolagan videolarimiz bor. Bemalol kuzating, tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, navbatga yozilib kelishingiz sizdan chiqmasin. Navbatga yozilish va bizda qanaqa davolanishga ketishini bilishingiz uchun nomer qoldiryapman, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, bemorimizni cho'zdik, biron joyga qattiqroq joyga yotqizib qo'ydik. O'ta qattiq emas, o'ta yumshoq emas, o'rtacha qattiqlikdagi joyga yotqizdik. 10 daqiqadan keyin yana bir marta cho'zamiz. Ikkinchi cho'zishimiz, demak, buni boshqa video qilib xudo xolisa sizga ko'rsatishga harakat qilamiz tez orada. Mana shu videoni xudo xolisa siz mana bunday stolda o'tirgan holatda cho'zgan bo'lsangiz, beringiz bu videoni ko'rib
Keyingi videoda bo'lsa tekis yerda bemalol haqiqiy uy sharoitida stollarsiz bemalol cho'zishni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ma'lumot, video yoki cho'zish sizlarga yoqqan bo'lsa, yoqdi deb yozib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan diskutor mutaxassis Xurdun Salohiddinov bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.